Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Afsuski, hech bir tizim ideal bexato ishlamaydi. Lekin ba'zi odamlarning baxtiga bu qamoqxonalarda ham uchrab turadigan holat. Bugun biz eng ajoyib qochishlarga guvoh bo'lamiz. Bu roligimiz qahramonlari zukkolik va topqirlik namoyish etganlar va albatta omad ham ular tarafda bo'lgan. Shu sababli hech bir qamoqxona ularni ushlab qola olmagan. Siz tavakkal va biroz qo'rquv nimalarga qodir ekanligini bilib olasiz. Demak, assalomu alaykum. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bu Fakt kanali yana e'tiboringiz markazda. Bu yigitlarning harakatlariga qarab qamoq bu eng qattiq qo'rqlanadigan joy deyishga ham tilingiz bormaydi. Asosiysi o'z imkoniyatini qo'ldan boy bermaslik ekan. Bu yerda hatto oldida turgan qo'riqchi ham ularga to'siq bo'la olmadi. Qo'riqchi o'zini juda ham xotirjam tutganiga siz ham e'tibor berdingizmi? Bizningcha u yigitlarning qanchalar doyurak ekanligini ko'rib esankirab qoldi. Lekin politsiyachilar ularning iziga juda ham tez tushishga muvaffaq bo'ldilar va ko'p o'tmay ularning qo'liga yana kishan solindi. Axir ofitserlar qanday qilib hibsga olingan yigitchani qarovsiz qoldirdilar. Bu o'z ishiga beparvolik emasmi? Yigitchi esa vaziyatni to'g'ri baholadi va tavakkal qildi. Ko'rib turganingizdek, bu safar omad politsiyachilar tarafda bo'lmadi. Chunki ular ikkilanib jinoyatchini qo'lga olish uchun qimmatli vaqtlarini qo'ldan boy berdilar. Qochoqni topish uchun kattakon qidiruv guruhi tashkil etildi. Albatta, bu qidiruv o'z mevasini berdi, lekin qochoqni qo'lga olish uchun bir kun vaqt sarflandi. Mahbuslar garajda ishlab qamoqxonaga qaytib kelayotganda. Lekin ulardan biri biroz ushlanib qolishga qaror qildi va o'ylab qoldi. Tayyor mashina turganida nima uchun unga o'tirib qamoqdan qochmaslik kerak? Hamma mahbuslar nima shunday qilsa ham bo'larmidi deb o'ylab qolgan bo'lsa, ajab emas. Juda qiziq, lekin avtomobilning kaliti ham o'zida edi. Yigitcha faqatgina garaj eshiklaridan o'tib olishi kerak edi xolos. U esa buni uddaladi. Albatta, darrov uni ortidan ta'qib boshlandi va tez orada qochoqning qarshisida yana qamoqxona eshiklari yopildi. Bu qochishni hech kim payqamasligi ham mumkin edi, lekin qolgan mahbuslar tomoshani xohlab qolgandi va aynan shu sababli qo'riqchilarning e'tiborini tortdilar. Vaziyat juda kulgili ahvolga kelib qoldi. Nazoratchilar bino atrofida yugurib yurardi, yigitcha esa ozodlik havosidan nafas olishni boshlagan edi. Shu sababli taslim bo'lmadi va oxirgacha harakat qildi. Eng asosiy savol, u qanday qilib tunda o'z kamerasidan chiqa oldi? Buni senda sirligicha qolmoqda. Lekin eng asosiysi endi bu o'rgimchak odamni qanday qilib tutish ustida bosh qotirish zarur. Mana bu yigit haqiqatan ham omadli ekan. U nafaqat kameradan chiqa oldi, balki barcha yo'laklardan hech kimga sezdirmay o'tishning uddasidan chiqdi. Jamoaga qo'shilib keta olish qobiliyati unga qo'l keldi. Boshqa mahbuslarning nigohida esa faqatgina havas hissini ko'rish mumkin. Axir hamma ham ozodlikda yurgisi keladi. Lekin hamma ham bunday o'ziga xos qobiliyatga ega emas va har qanday qamoqxona eshiklarini ocha olmaydi. Imkoniyat tug'ilishi bilan mahbus o'zini yo'qotib qo'ymadi va kichkina teshikdan qochishga qaror qildi. O'zining paydo bo'lishi bilan albatta yigitcha hammani lol qoldirdi. Lekin hodisaning kulminatsiyasi ofitserning xuddi o'sha teshikda paydo bo'lishi bo'ldi. U yerdan qochishni qanday qilib xayolga keltirish mumkin? Bizningcha hamma gap adrenalinda. Shuni aytib o'tish kerakki, avvaliga hamma buni hazil deb o'yladi. Lekin yigitcha shu tariqa bir necha sekund ustunlikka erishdi va bunga qochish uchun yetarli bo'ldi. Ozodlikka qaysi yo'l bilan chiqishning nima farqi bor? Bu mahbuslar axlat qutisi yordamida qochishga qaror qildilar. Ular qochish rejasini tuzib chiqayotganida boshqa yo'lni topa olmagan ko'rinadi. Lekin tan olish kerakki, ular juda xotirjam, aniq, uyg'un harakat qildilar va hammasi yaxshi tugagach ikkalasi ham o'z yo'lidan ketdi. Ularning taqdiri keyinchalik qanday kechgani noma'lum. Katta ehtimol bilan ularni yana panjara ortiga olib kirganlar. Ushbu to'plamimizdagi eng ijodkor qochoq mana bu yigit bo'lsa kerak. U qamoqdan yuz qiyofasini o'zgartirgan holda qochmoqchi bo'ldi. Lekin uning ko'rinishi atrofdagilarga shubhali tuyuldi. Endi esa u asta-sekinlik bilan o'zining yangi personajidan eski qiyofasiga qaytmoqda.
Ofitserlar bu voqeadan so'ng uzoq kulgan bo'lsa, ajab emas. Mahbuslar qamoqxona yo'laklarida xuddi ko'chada yurgandek aylanib yuribdilar. Hatto ular qarshisidagi eshiklar ham ochiq edi. Lekin ular ozodlikdan uzoq vaqt bahramand bo'la olmadilar. 10 kundan so'ng ular yana qamoqxonaga olib kelindilar. Endi yana sud va yana yangi jazo. Agarda buni tasvirga olmaganlarda men buning haqiqiyligiga ishonmagan bo'lardim. Yigitcha o'zini ninzadek tasavvur qildi va devordan oshib, qo'riqchidan qochmoqchi bo'ldi. Lekin qo'riqchi ham uzoq o'ylab o'tirmay qamoqxona darvozasini ochib, uni quvishga kirishdi va yonida yana bir mahbus borligini umuman unutib qo'ydi. Kinsi esa avvaliga biroz o'ylandi. Axir qochish uchun reja tuzish va hamma narsani hisob-kitob qilish kerak. Bu yerda esa uning qarshisida tayyor ochiq eshik turibdi. U ham biroz o'ylandi va muddatdan oldin ozodlikka chiqishga qaror qildi. Eng qizig'i shundaki, birinchi qochoq hibsga olindi, ikkinchisi esa yo'q. Bunday jasurlikni hech kim kutmagandi. Shundoqini sud zalidan sudlanuvchilar hammaning ko'z o'ngida qochib ketdilar. Ularni hech narsa ushlab qola olmadi, na kishanlar va na qamoqxona shipkalari. Mana buni maqsad sara intirish desa bo'ladi. Albatta yigitlar ularda bunday imkoniyat endi bo'lmasligini yaxshi tushunib turgandilar. Shu sababli bor kuchi bilan yugurdilar. Lekin hamma to'siqlarni buzib o'ta olmadilar va ofitserlar qochoqlarni darrov panjara ortiga olib kirdilar. Nafaqat erkaklar qochishga qaror qiladilar. Qarshimizda omadli ayol turibdi. Uning omadliligi shundaki, u kerakli vaqtda kerakli joyda paydo bo'ldi. Politsiya bo'linmasining ikkala eshigi ham ochiq edi. Bundan tashqari uni ushlab qolish mumkin bo'lgan hech kim yo'q edi. Barcha ayb eshiklarni yopmagan va chekinish yo'lini tanlab, ayolga shunchaki yashil chiroqni yoqib bergan ofitserda va uning beparvoligida. Lekin oradan 24 soat o'tib, ayol yana qo'lga olindi. Tanishing qarshimizda tajribali qochoq. Uning hisobida ikkita qochish mavjud. Go'yoki u bundan rohat oladigandek. Bundan tashqari yigitchaning qochish rejalari ham o'zgacha. Avvaliga u va uning to'rtta sheriklari devorni portlatganlar va yashirinishning uddasidan chiqqanlar. Oradan biroz vaqt o'tgandan keyin bizning qahramonimiz yana hibsga olingan. Ikkinchisida biroz ter to'kishga va vertolyot xizmatidan foydalanishga to'g'ri keldi. Aynidanda 3-chi marta hibsga olingan. Ba'zan ofitserlarning o'ziga ishonchi va beparvoligi ularning pand yeb qo'yishiga sabab bo'ladi. Ular hibsga olingan yigitchaning bir o'zini xonada tashlab ketaveradilar va 4 metr balandlikdan qochishning iloji yo'qligiga ishonadilar. Lekin bu yigitcha o'zgacha niyatda edi. Uni jarohat olish mumkinligiga qo'rqita olmadi. U ofitserlar qog'ozbozlik bilan bandlik vaqtida hatto bo'linma hovlisini ham tark etishning uddasidan chiqdi. Bu ayol panjara ortida paydo bo'lishni umuman xohlamadi. Shu sababli kishandan qutulish uchun epchilik va egiluvchanlik namoyish etdi. Lekin shu bilan uning topqirligi ham nihoyasiga yetdi. Bo'linmadan chiqishi bilan u yana hibsga olindi. Lekin bu safar ofitserlarga e'tiborliroq bo'lishni maslahat bergan bo'lardik. Juda ham jiddiy odamni qutqarish uchun shaxsiy vertolyot keldi, lekin hech kim kutmagan xato yuz berdi. Biz maqtagan jiddiy odam arqondan chirmashib yuqoriga chiqa olmadi. Uzoq o'ylab o'tirmay qutqaruvchilar arqon bilan birgalikda jinoyat joyidan uchib ketishga qaror qildilar. U keyinchalik vertolyot kabinasiga chiqib olgan deb umid qilamiz. Qochish juda ham hayajonli, lekin omadli kechdi. Kamera bir nechta mahbuslar qamoqdan qochayotganini tasvirga olgan. Doyurak yigitlar. Bizningcha ularning yo'qotadigan hech narsasi bo'lmagan. Ular tikonli sim bilan o'ralgan devordan qanday o'tgani noma'lum. Lekin ularni hibsga olish uchun darhol qidiruv guruhi tuzildi va oradan bir kun o'tib hammasi yana o'z o'rniga qo'yildi. Bu kishi kinoteatrni egallab olib 12 odamni asirga olgan. Keyinchalik tergov davomida unga ruhiy kasallik tashxisi qo'yilgan. Lekin shunga qaramay uning IQ testi natijalariga ko'ra uning darajasi o'rtacha odamning ko'rsatkichidan ancha yuqori. Shu sababli nostandart fikrlash va zukkorligi tufayli hech bir qamoqxona uni ushlab tura olmagani ajablanarli holat emas.
Bugun e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.